Assalomu alaykum, aziz do'stlar, chorva dunyosi nomunachilar. Mana bugun 2025-yil 20 aprel sanasi bilan Qashqar va mol bozoridan mayda va katta shoxli mollardan videosini ko'ramiz. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, o'ng taraf pastasidan bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Agar videolarimiz yoqsa, layk bosib unutmang. Unda biz videolarimizni boshladik. Tog'a, nechi bolingiz buni sigirni? 87 bo'ldi. 8700. Sen oldindan ha. Qanchadan oldinglar boqmalar? Ikkovi 30 million, 15 milliondan. Zo'rsiz, maza zo'r. Aka, qancha bo'ldi boqma? 14 million. Aka, ho'kiz qancha bo'ldi? 19,5. Aka, qo'chqor qancha oldingiz buni? 5 million 800. 5800 qaytdimi? Aka, qo'noqchi qancha bo'ldi bu? Qancha olindi bu? Bu 68 bo'ldi, aka. 6 million 800. Qancha oldinglar buni ho'kizni? Aka, qancha bo'ldi bu? 36,5. Ha, bo'ldi, tilba o'g'lab. 36,5. Mana bugun 2025-yil 20 avgust Qashqadaryo mol bozoridan sotilganlarni tushadi. Aka, qancha bo'ldi qo'noqchi bu? Qancha oldinglar? Qancha? 10 million. Semiz aka. Hech kim. Tog'a, qo'noqchi qancha bo'ldi bu? Qancha olindi bu? 15 million. Nechi pul bo'ldi? 15 demang, qo'noqchinki, yarim bo'lsa bo'ladi-da. Aka, bu qancha olindi bu? Aka, qancha oldingiz buni? 10,5 million. Aka, qancha bo'ldi bu ona bu sigir? Nechi pul? 14 million? 19 million. Aka, sigir qancha bo'ldi? 8 million 500. Bo'ladi, zakon. Ertalabdan bitta voqea ekanda. Aka, qancha oldingiz bu sigirni? Gapirma, YouTube'ga chiqasan. Ayt, nechi puldan qaytardi? Qancha olindi, qaytdimi bu? 12 dan qaytdi. Mikrofonga qara. Ey, Bo'ldi, bo'ldi, 12 dan qaytdi. Aka, bu sigir qancha bo'ldi? 15,5. 15,5 million semiz aka. So'yishga olingan bemor. Aka, qo'noqchi qancha bo'ldi? 10,5 million. 10,5 million. 10 million 500 ming so'm. Zo'r ekan semiz. Aka, bu qancha olindi ho'kiz? Qancha? 20 million. Bular olindimi bu? Boqmalar. Qanchadan olindi? 48. Ikki oy qilsak 24 million baraga bo'ldi. Hangisi buni oldi shu? Yo'q, bu anavi. Greenford emasmi? Yuzga yuzligida. Tog'a, bu qancha bo'ldi olindi? 14 million 600. Zo'r ekan, Qozog'istoncha. Adnanboy, ona ham. Aka qancha bo'ldi xo'rozi? 8 million. Hormang kalom. Aka qanchadan bo'ldi xo'rozlar? Ha? Ikkovi qancha? 10 million 500. 10 million 500 dan. 21 millionga ikkovi. Qancha bo'pti xo'rozim bo'ldi? Aka qancha olindi bu? 12 million 300 ga. Aka nechi pul sizga bu? 13 million. Aka ho'kiz qancha olindi bu? Qancha olindi? Qancha? 15 million. Senda. Aka ona bilan sigir qancha bo'ldi? Uni balasi nimaga urg'ochimi? Ho'kizsan balasi. Xo'rozincha. 17,5 million. Ayolli yo'q, mana ayolli ham bosib ketgan hozir kelib bozorda. Qancha bo'pti ona bola sigir? Aka qancha olindi bu? 20 million. Ona bola. Aka qancha bo'ldi boqmalar? 5tasi 51,5 million. Mana 5tasi 51,5 million. Boqmalar. O qancha bo'ldi o'tizlar? 51,5 million bo'ldi. 51 million ha? 1,5 million. 10 million 300 dan. 5taga ha. Badan yaxshi ekan. Aka xo'rozi qancha bo'ldi? Aka qancha oldinglar buni? 10 million dedilar. 10 million. 10 million. Qancha bo'pti sizga? Shoxlaydi aka, odam xo'r, qochib. Qancha oldinglar? Nechi pul? 15 olindimi yo sotiladimi? Sotiladi. Shoxlaydi, qoch. Shoxlamaydi. Aka qancha oldinglar buni? Qancha bo'pti? Yo'q. Yo'q, o'tmanglar. Aka qancha bo'ldi xo'rozi? 14,5 semiz ekan. Qarga. Tog'a nechi bo'ldi xo'rozi? 7,5. Haqi topar. Aka xo'rozi qancha bo'ldi? 10 million. Aka bu qancha bo'ldi? 9 million 300. Zo'r o'rnadim aka. Nima foydasi bor? Ishga boramiz, ket, tez kel. Aka qancha bo'ldi xo'rozim bu? 13 million 200 mi? Semiz akani. Telefonini ber uni, tez kelsana, ket oldi. Keldi. Aka, ho'kiz qancha bo'ldi? 19 million. Qancha bo'ldi bu? 19 million. Oya kirib keldi. Bunday qilib bir tagini xor qildirgan. Aka, xo'roz qancha bo'ldi? 10,5 million. Aka, qo'zichi qancha bo'ldi? Urg'ochami? Qo'chqorchami? Aka, limuzin buqan go'sht emas. Qancha olindi bu? 20 million so'm mana aka. 20 million. Dumma zo'r ekan degan. Ha, zo'r bo'ladi. Barakasini bersin. Salom yo'lli ekan. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. Rossiya emas aka. Rossiya. Ha, Rossiya. Jiyan, ho'kiz qancha oldinglar? 9 million 400. Necha pul bo'pti ekan aka? 9 million 400. Deylar qo'zg'ochqorlar. Qanchada baraka bo'ldi? 10 million 200 ming bo'ldi aka. 10 million 200 ming. So'ramiz, telefon qilib so'radi aka. 3 million 400 danmi? 10 million 200. Otlar telefon qilib so'radi aka. Ayting nomerda. 95lik. 95lik. 976 976 16 16. 16. Qayerga topdi ular? Vodiy emasmi? Vodiy Namanganga ketyapti. Bo'ldi, bo'ldi. Telefon qilib so'radi aka. Vodiydan qilaversin, vodiyliklar. Baqaymay qaytadi jo'nataveramiz. Ha, bo'ldi. Mana menda aka. Aka, olasiz qo'zicha? Qancha olasiz buni? 22. Qo'chqorchami, urg'ochimi? Qo'chqorchami? Barakasini bersin. Qo'chqorcha ekan? Qo'chqor ekan? Qo'zi chiqadi berasiz. Aka, qo'zi qancha bo'ldi qo'zicha? 2,5 million qo'chqorchami? Mayda yakacak. Taksi xizmatlari. Qo'yamiz. Aka, qo'chqor qancha bo'ldi? 2,5 million. 2 million. Aka, qancha olasiz qo'zicha? 22 aka. 22 aka. Ha, YouTube'da. Oling, oling, oling. Qancha bo'ldi xo'noji? 13,5 million. Ha, yerga kirib boraman. Aka, qo'chqor qancha bo'ldi? 4 million 650 ming. Shaymi bu? Qo'zimi? Aka, qo'zilar qanchadan bo'ldi? 2 million. Qo'chqorchami bular? 2 milliondan. Bozor sal talabdi. Aka, qancha bo'ldi qo'chqorcha? 8. 1 million 8. Aka, qo'chqorlar qanchadan bo'ldi? 4 milliondan. Qo'zi qo'chqor bular? Aka, bu qo'zilar qancha bo'ldi? Qo'zi qo'chqorlar. Ikkovi 5 million 700 ming. 5 million 700. Aka, qancha bo'ldi qo'zi? Qo'chqorchami? Bular qanchadan bo'ldi qo'zichalar? 3,5 million ikkovi, ha? 1 million 750 dan. Qo'chqorchami? Ha, 1 million 750 dan. Aka, qancha bo'ldi takalar? Akalar, bunisi 11, unisi 18. 18. O'sha kelganmi bular ya? Yo'q, ho'kizlar qimmat, ho'kizlar. Qancha bo'ldi qo'zilar? Qanchadan oldinglar? 16. 16 dan. Bar qo'chqorchami bular? Moshin kerakmi aka? 1 million 600 dan. Qancha bo'ldi qo'chqorlar? Qo'chqorlar. Kattasi qancha bo'ldi? Qancha? Kattasi nechi pul bo'ldi? 5,5 bermadi gaplar. Yolg'on gapiradi. Ha? Ya bermadi. Chorva dunyosi. Chorva dunyosi. Aka qo'zi qancha bo'ldi qo'zi? Bular qancha bo'ldi ona bola qo'ylar? Mayli, mayli aka, qo'zi, mayli. Qanchadan bo'ldi? 13. Egizmi bular? 6,5 dan da. Erga boradi aka. Mana egiz qo'ylar 6,5 dan. Qancha bo'ldi qo'chqorcha? 24. Kimdan 400? Chekini beryapti. Aka echkichi qancha bo'ldi? 700. Takachami? Taksi kerak. To qancha bo'ldi qo'zichalar? Irg'och ekan, mana bunisi qo'chqorcha ekan, ha? Ha, bir. Bu qo'zicha qancha bo'pti? Aka qancha oldingiz buni? Ha? Uloq tikkaki. Mana bu yoqqa olib chiq bu kengishga havoya. Aka qancha oldingiz buni? Mandan qimmat bu. Aytdi, telefon. Nechi pul narxi? 1,5dan oldim, 1,5. Bular ham sizdanmi? 1,5. Chorva dunyosi. Bular qo'zilar qanchadan olindi? Aka bular qanchadan olindi? Bilmayman. Kimni egasi buni? Egasi ketgan. Ha? 10 mingga chiqarib ber. Egasi yo'q. Egasi yo'q deyapti. Nishon. Egasi sizga olib turibsizki qo'lingizga. Aytib kelmayapti-da. Ha, shuni aytaman, nimasi? Narxini aytaveray bular, narxini. Qandachi bosh? Aka qo'chqor qancha bo'ldi? Nishon qayerga borasiz aka? 8 million. Hamza. Nishonni qayerga borasiz aka? Aka qo'zi qancha bo'ldi? Urg'ochami bu? 1 million 600. Bu qo'zicha qancha oldinglar? Ichini yotib. Jiyan nechi bo'ldi qo'chqorcha? 22. Urg'ocha bu? Buchi echkichi qancha bo'ldi? Takacha. Takacha qancha oldingiz? 8. To'q o'zi qancha bo'ldi? 17? Urg'ochimi? Girdi balasi. Qo'shin kelgan bo'lsa. Aka qo'zilar qancha bo'ldi? Qaysi? Aka qo'zilar qanchadan bo'ldi? Nechi puldan oldingiz bularni? Ha? 2 million 100 dan. Qo'chqorcha? Bu nechi pul oldingiz buni? Bu 2 million oldim, 1,5 million. 1,5. Bu qancha bo'pti echkilar, echkilar? Aka nechi puldan bo'ldi bular? Ona bola qo'ylar. Qancha oldinglar buni? 13 million, boqma, boqma. 13 milliondan. Ketdi qo'zi. Qancha oldingiz buni? 950 takacha. Nechi pul bo'ldi qo'ylar? Ha, aka? 5 milliondan. 5 milliondan ona bola. Aka, bular qanchadan bo'ldi? 15,5 to'rtta. To'rtta qo'chqorim bilan. Bo'g'oz sog'liqlar. 15 bilan to'rttasi. To'q qo'zicha qancha bo'ldi? 2 bilan 500 qo'chqorcha. Barakasini bersin. Bular qanchadan bo'pti qo'zilar? 2 milliondan qo'chqorchami bular? Ha, yurimiz biz ham. O'zlar. Odam. Qancha bo'pti qo'zicha? 26 qo'chqorcha. Bular qanchadan bo'pti? Qanchadan qaytdi? 2 million 700 dan qo'chqorcha. Aka, qo'chqor qancha bo'ldi? 37. 3 million 700. Xola, qanchadan olasiz qo'zilarni? 5 million olasiz bilan? Ikkovi 1,5 urg'ochcha ikkovi. Aka, qanchadan olibdi qo'zilar? 17, 13. Urg'ochmi bular? Urg'ochisi bitta 13, 17 dan qolgan. Qo'chqorcha, ha? Ha, qo'chqor. Barakasini bersin bular. Qaysi kanal bu? Chorva dunyosi. Chorva dunyosi. Aka, qancha olasiz buni? 2,5 o'na bala bu. Ha, bo'g'ozmi? Rahmat, o'zurmi? Qanchadan oldinglar bular? Bu 1 million toza bo'ldi bu. Urg'ochimi? Bularchi? Mana bular 26. 26 dan qo'chqorcha. Barakasini bersin. Bo'ldi.